Do'stlar, sizlar bilan man Niko. Bugungi videoda biz Poja Launcherda 13-qishloq topamiz. Qanday qilib topamiz? Axir 13-qishloq Kompotni qishlog'i. Xo'p, birinchi topmoqchi bo'lsak, men playni bosib turay. Birinchi mapga kiraveradi. Do'stlar, mana bosib yuboramiz. Hozir bu kirishuncha videoni do'stlar, mana kirdi. Endi biz single playerga bosamiz va endi create new worldga bosamiz. Mana shu videoda 100 ta like yig'ilsa, boy va kambag'al chiqaramizda. Game modeni creative qilib qo'yamiz. Keyin more world optionsni bossak, bu yerga seed chiqadi. Seedga bossak, mana bu yerda seedga bosamizda. Hozir yozamiz. Mana 721 deymiz. 721. Yo, adashib ketdim. Birinchi mana uni qo'yamizda 721. Hozir, mana hozir 721 74, ekraningizlarda chiqib turibdi. 212 212 72 68 72 68 14 0 50 14 15 14 0 50 10 bo'lsa ham 10. Endi bossa, endi ozgincha загрузка bo'ladi mana bunda. Стоп, mana. Iltimos, sizlardan videoga like, obuna bo'ling, chunki biz keyingi videoda boy va kambag'al chiqaramiz. Sizlar mana shu yerda chiqadi. Стоп, стоп, adashib ketmadikmi? Стоп. Do'stlar, adashdikmi? Do'stlar, ozgincha adashish bo'lyapti. Стоп, mana shu yerlarda bor shekilli. Xo'p. Do'stlar, adashib ketdik. Qaytadan qilamiz hozir. Qaytadan. Mana qaytadan qilamiz. Creative mapdan yozamiz qaytadan. Qaytadan yozamiz. Ya, mana bunaqa ekan. 72 o'zim yozib beraman hozir sizlarga. Qaytadan terib oldik. Endi mana shunaqa joyda chiqasizlar va bu yerda mana shu yerlarga yuraysizlar, yuraysizlar, yuraysizlar. Hozir sizlarga ko'rsataman mana. Hozir mana shu yerda qishloq bor. Mana shu o'sha eng mashhur Kompotni qishlog'i. Mana bu yerda kuznetsalar bilan bir olib tashlaylik, bu yerga narsalar qo'yaylik. Bez qo'yamiz, bez. Ya'ni yotoq. Ну, qaytadan terdik. Do'stlar, mana. Wow, hu hu. Do'stlar, faqat 1.7.10 versiyada ishlaydi, boshqa versiyada ishlamaydi, aytib qo'yay. Boshqa versiyada ishlamaydi, faqat mana shu versiyada ishlaydi. Eshik topmoqchi edim hozir. Eshik, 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 eshik. Hozircha menga eshik kerak. Hattan dur deb yozdim, dur. Mana eshik chiqdi. No, kompyuterlar yo'qlar. Mazza qilib mana shu qishloqda o'zinglar jumani qilasizlar. Bu yerda mana bu yerda qo'shnilarni uyi yoki sizlarni uyingiz. Hozir sizlarni mana bu yerda mana har doimgidek жителlar qalishsan. Mana hozir mana bu yerda merni uyi mana. Zolim merni. Bitta hozir склад ni ko'rsataman mana. Bu yerda склад har doimgidek. Склад ga eshik emas, bu yerda mana bunaqa uy. Mana do'stlar, video yoqqan bo'lsa, like, obuna bosib qo'yinglar. Ну, mana endi sizlarga ekraningizga chiqardim. Ana shu dedi. Xayr do'stlar, sog' omon bo'linglar. Mana shu videoga 100 ta like tezroq yig'amiz. Chunki biz siz obunachilarimiz siz-ku darrov yig'ib berasiz, shuning uchun yig'ib beraveraylik. Yig'ing, iltimos sizlardan. Ну, mana shu videoda sizlar, ну, obuna, like yig'ing. Tezroq biz 300 ta bo'lishimiz kerak. Xayr.